Ye. Ha, ko'z qonga to'libdi-da. Hamma molga qarasa, siz shoshanchasiga qaraysiz. Voy, beshtoq qiziqasiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Azmi kanalimi? Chorva olam aka. Chorva olam Azmiyda. Jahongir. Jahongirniki. Bozorda nima gap aka? Bozor zo'r aka. Qaysi mol sizniki? Mana shu mol meniki aka. Bahosi Bahosini 40 million deyapman aka. 40 million. 35 so'rayapti, bermayapman aka. 35 so'rayapti, bermayapsiz. Qancha vaqt boqdingiz buni? Buni aka 1 yil boqqanman aka. 1 yil boqilgan. Necha yosh bu hozir? 2 yosh. 2 yosh. Chorva olami. 3 yoshga endi chiqar. 3 yoshga endi chiqadi. 35 ga qo'shib so'rasa beraverasiz. Yo'q, 35 ga bermayman. Qo'shib so'rasa berasiz. Ha, qo'shsa, ya'ni kelishsa beraman. Bu tirik vaznga ham sotaverasizmi? Tirik vaznga ham sotaveraman aka. Necha puldan bo'ladi? Tirik vazn endi uni mana egasi bor ukamniki o'ylab ko'raman. 60 mingdanmi? Ha? 60 dan endi ziyodroq bersa kerak. 60 dan beradi birodar. 60 dan beradi. Beradi, 60 dan beradi. Molni bitta ko'rsatib qo'yay. 1 yil boqilgan ekan do'stlar. Bormi buni izi keyin? Ha, bor. Do'stlar, hammaga assalomu alaykum. Salomlashib esdan chiqib ketibdi. Bugun 14-may Chiroqchi mol bozori buqalar narxlari bilan tanishtirib ketamiz. Layklar bosib qo'yinglar. Kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmaymiz do'stlar. Ayting nomeringiz aka. 97lik 97lik 633 633 1509. 1509. Mana shu nomerlarga telefon qilib savdolashib olaverasizlar. Sen ham Yana mollari bor ekan. Necha tonnaliklar ham bormi? Ikkita shunday bizim bor. Yana ikkita shunaqasidan bor ekan. Gap yo'q. Manzil qayerda? Manzil Shahrisabz Duxchi. Shahrisabz Duxchi. Shahrisabzda ko'p shunaqa Ha, olamolga qiziqamiz. mol bilan shug'ullanadigan, ayniqsa buqon zo'rlari, gigant shvedlar chiqadi. Aslijon, necha? So'ra endi. Senga qoldi hozir. Ustoz endi savdoda bu, ustoz ketmaydi savdoda. Shogirdingiz. Shogird. Sizdan mol olyapti. Yo'q, baxt domullar. Domlaingiz. O'qitganmiz. O'qitgansiz. Mayli, savdolaringizga baraka, Allohga omad. chorvangizga baraka, sizni savdongizga baraka. Xo'p. 35 ga bermas ekan do'stlar, lekin nima qilib bo'lsa ham 35 ga bermayman dedi. Burunchasida mana temirlar tortilgan ekan. Ho'kiz eng nozik joyi burni bo'ladi. Shu yerdan bitta sim tortsa bo'ladi, hech narsa qila olmaydi. Bu siznikimi? Assalomu alaykum. Gigant buqa ekan mana do'stlar. Bu boqish kerak ekan ozroq, ha? Bahosi qancha aka? 55 deyapman aka. 55 shved. 55 million kami bor. Bozor narx berdimi? 43 bermayapsiz. Tirik vaznga ham sotaverasiz, ha? Necha puldan tirik vazn? 43 so'rayapman. 43 so'radi. 43 million. Ha. 43 millionga berilmabdi. Ha, ko'ringlar do'stlar. Laykni bossanglar bor. Necha puldan 80, 60, 57, 58 shu atroflarda. 55 dan ham berasizmi? 57, 58 atrof, ha? Atroflar. Bo'yi necha aka? 1.60 dan o'tadi, ha bo'yi. Mana. 57, 58 dan tirik vaznga turishiga 43 millionga bermabdi. Telefon nomerini olib qolamiz agar qiziquvchilar bo'lsa. Telefon nomeri aytib qo'ying aka. Telefon nomer 77lik 77 kodi 050 050 0293. 0293. Rahmat aka, baraka toping. Mana ishqibozlar. Xo'p, mana do'stlar, fotosessiya ham bo'ldi. Endi davom ettiramiz, boshqa buqalardan ko'rib ketamiz. Qaysi kanal? Chorva olam aka. Xudo xohlasa. Mana shved, navbatdagi shvedimiz. Necha yashar bu aka? Assalomu alaykum. 3 yoshdan o'tdi aka. 3 yoshdan o'tdi. Bahosi qanaqa aka buni? Hozir 65 million aka. 65 million aytilishi. Bozor nima deyapti? Hozir 49 million so'rayapti, aka. 49 million bozor so'rabdi, berilmabdi, do'stlar. So'yishga tayyor ekan lekin bu. Necha bor? Necha yosh deydi? Salom alaykum. 2,5 yoshi. 2,5 yashar. 2,5. Shvedni tozasi ekanda. Tozasi. Girmas kishi. Germanskiy shved. Enasini ichida kelgan. Onasini ichida. Qorinda kelgan. 75 million aka. Ye. Ha, ko'z qonga to'libdi-da. Yoshligi shu yerdan bilinyapti. Albatta bu. Bachcha. Necha savdo bo'lyapti ekan bu? 60 ga yo'q. 60 ga yo'q. 60 millionga berilmayapti. Mana biz aylanib ko'rsatib shart emas. Buqani o'zi aylanib tushib beryapti kameraga, do'stlar. Juda aqlli, hamma bitta bo'yindan qoling, pastda aylanib keladi, hamma joyga tushadi. Qayerda mol? Ega ko'rsinda. Shoshonchasi 5 kilo deysizmi? Gap yo'q. Hamma Siz qaysi kanal? Hamma molga qarasa, siz shoshonchasiga qaraysiz. Voy, besh topqi qiziqasiz aka. Sizniki. Chorva olam aka. Chorva olami. Ha. Chiqaryapsizmi deyman. Ya chiqqan yo'q hali aka, endi chiqadi. Asta asta. Ho'kiz buraganlar. O'zi aytilishi qancha aka? 75. 60 ga yo'q. Gap yo'q lekin, molga gap yo'q. Чист farq, qon toza. Bu endi telefon raqam qoldirsak bo'ladimi? Bemalol. Kimnikini qo'yamiz? Qaraylik qani. Shu boladan so'rasa, shu bola bor. Kepkali akami ushlab turgan. Shu bola shuni har kuni cho'miltiradi, yemini beradi. Shu qadar. Tamashidami manzili? Tamashida. Qarang, unaqangi ekarsiz uzunligi. Ha, dahshat mol. 180 bor bo'y. Bo'yi 180 bor. Mana aka fotosessiya qilyapti akamiz. Mana bitta tushirib qo'yay. Qochingda aka bir. Aka bitta ko'tarib berasizmi kallasini? Mana shuni. Telefon raqam qo'yamizmi aka? Ayting. 77lik 027 1801. Bahosi 75, bermaganingiz 60. Taroziga ham sotaverasizmi aka? Buni zotga ham boqsa bo'ladi, urug'likka. Mana do'stlar, originali. Boqqanlar bu yoqda, boqqanlar. Assalomu alaykum. Mana boqqan akalarimiz. Charchamayapsizlarmi? Ushlab turgan, o'g'il. Boqqanlar chekkada qolib ketdi. Boqqan ham, olgan ham baraka topsin aka, gap yo'q. Ha, xudo xohlasa aka, nasib. Sog' bo'lingizlar aka. Xo'p. Mana mesniy buqalarimiz. Assalomu alaykum. Qancha baho beryapsiz aka? 35 million. Bozor so'rayapti. Sizchi? 37 million aytilishi, 35 millionga buqa berilmayapti do'stlar.